Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universiteti hududida yangi zamonaviy IT park ishga tushirildi. Muassasaning har bir qavati turli sohalarga ixtisoslashgan. Hozir shu haqda. Qishloq xo'jaligi sohasida smart texnologiyalarni joriy etish bugunning dolzarb vazifasi. Bu tizimda shaffoflikni ta'minlashga yordam beradi. Shuningdek, suvni tejash, yerning samaradorligini oshiradi. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universitetida bu yo'nalishdagi yana bir yangilik. Endi ushbu ta'lim dargohida yuqori texnologik uskunalar bilan to'liq jihozlangan zamonaviy IT markaz foydalanishga topshirildi. Albatta bu markazning bitta qavati universitetimizda tashkil etilgan ofis registrator bo'limi uchun topshirildi. Aynan mana shu ofis registrator bo'limimizda 22 ta menejerlar tomonidan talabalarimizga kunlik ma'lumotlarni, qolaversa aynan talabalar tomonidan onlayn murojaat qilgan holatda ularning barcha takliflarini va bildirilgan ma'lumotlarni olish kunlik imkoniyati mavjud bo'ladi. Va bu yerda to'liq jarayonlar xizmatlari raqamlashtirilgan bo'lib, aynan bir vaqtda agar talabalar soni keskin ortib ketadigan bo'lsa, murojaat qiluvchilar holatda bu ham raqamlashtirilgan holatda bo'lib, bu yerda elektron tartibda xizmat ko'rsatish imkoniyatlari yaratilgan. IT markazning birinchi qavatida faoliyat yuritayotgan registrator ofisi talabalarga ta'lim jarayoni bilan bog'liq barcha masalalar bo'yicha zamonaviy, tezkor va qulay xizmat ko'rsatishni maqsad qilgan. Bu ofis ikki asosiy bo'limdan tashkil topgan: xizmat ko'rsatish va ma'lumotlar bazasi bo'limi. Ularning barcha jarayonlari to'liq raqamlashtirilgan. Bu esa tezkorlik va aniqlikni ta'minlaydi. Amerika Qo'shma Shtatlarining eng yetuk kompaniyalaridan biri Jafton bilan shartnoma imzolashdi va Smart universitet yo'lga qo'yildi. Birinchi yo'nalishi mana siz hozir ko'rib turgan narsa bu ofis registratori. Undan tashqari hozir ko'rganingiz ikkinchi, uchinchi qavatlar ham bor. Ikkinchi qavatda professional darajadagi dasturni tuza oladigan dasturchilarimiz bor. Eng qizig'i ular hali talaba. IT markazining yana bir qavati talabalar va yosh mutaxassislar uchun axborot texnologiyalari sohasida bilim va ko'nikmalarni oshirishga mo'ljallangan. Bu yerda web dasturlash, internet marketing, web dizayn, 3D modellashtirish va vizualizatsiya bo'yicha maxsus kurslar tashkil etilgan. Bu qurilma hozirgi kunda O'zbekistonda joylashgan barcha nasos stansiyalarida yuzaga kelayotgan muammolarni yechimi sifatida yasaldi. Ushbu qurilmada aynan mana shu nasos stansiyamizni imitasion va fizik model ishlab chiqilgan va ushbu modelda hozirgi kundagi real holatdagi nasos stansiyalarida bo'layotgan jarayonlarni, muammolarni ko'rishimiz mumkin va unga qarab natijalarni tahlil qilib, yechim topishimiz mumkin bo'ladi. Shu asosida yaratilgan qurilmamiz. Nasos stansiyalarida bo'layotgan jarayonlarni avtomatlashtiradi. Sun'iy intellekt asosida undagi holatlarni aniqlab, tahlil qilib va undagi muammolarni yechimiga olib keladi. IT markazida suv xo'jaligi sohasidagi barcha qurilmalar uchun dasturiy ta'minot ishlab chiqish kerak bo'ladi. Dasturiy ta'minotni ko'rsatish uchun shu yerga qo'yilgan bo'ladi. Talabalar onlayn do'kon, web ilovalar va Telegram botlar yaratish, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash hamda avtomatlashtirilgan xizmat ko'rsatish dasturlarini ishlab chiqishni o'rganadilar. Kurslar talabalarning mustaqil dastur tuzish salohiyatini rivojlantirish, ularni amaliyotga tayyorlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Umuman olganda, mazkur IT markaz universitet uchun strategik ahamiyatga ega innovatsion maydon hisoblanadi. U talabalar, doktorantlar va mustaqil tadqiqotchilar uchun ilmiy izlanishlarni amalga oshirish, sohaviy muammolarni zamonaviy IT yechimlar orqali hal etish, dasturiy mahsulotlar yaratish va ularni tijoratlashtirish imkonini beradi.